Assalomu alaykum hammaga. Fayzli oshxona kanalimizga xush kelibsizlar. Bu safar men sizlarga juda ham mazali nonushtalardan biri bo'lgan sirniki, ya'ni tvorogli shirinliklarni pishirishni ko'rsatib bermoqchiman. Birinchi bo'lib qiladigan ishimizni tvorogni suvli bo'lsa suvdan ajratib olishimiz kerak. Yarim soat, 1 soatga sitega solib qo'yib, ko'rsatganimdek suvni ajratib olamiz. Tvorogni foizi menda 5%li, uzog'i 9%gacha bo'lishi kerak. Endi suvdan silg'itib olgan tvorogimizni idishga bo'shatib, tabga ko'ra 2-3 osh qoshiq shakar solamiz. Unni ehtiyotkorlik bilan solishimiz kerak. Men boshlanishiga 2.5 osh qoshiq un soldim. Un ko'payib ketsa, sirniklarimiz o'xshamay qoladi mazasi. Endi bir dona tuxum, bir choy qoshiq vanilin solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Tvorog sag'al suvliroq tuyuldi. Yana bir osh qoshiq un qo'shib yuboraman. Mana qo'limizga ushaganimizda yopishmasligi kerak juda ham. Agar sag'al yana yopishqoroq bo'lsa, qo'limizni unlab-unlab forma berishimiz mumkin. Ichiga unni ehtiyotkorlik bilan solish kerak. Endi yong'oqdan kattaroq sharikchala yasab yapaloq formaga keltirib olamiz. Sirniklarni juda ham yupqa qilib yubormanglar, sag'al qalinroq bo'lishi kerak. Endi qizib turgan tovaga 2-3 osh qoshiq yog' solamiz. Sirniklarimizni solib, 1-2 minutdan qizargunicha qovurib olamiz. Endi tovani qopqog'ini yopib, 1-2 minutga dimlab qo'yamiz. Orqasini o'g'iramiz. Ko'rib turganingizdek, juda ham chiroyli rangga kelgan va qancha qizartirib pishirsangiz, shunchalik sirnikli mazali bo'lib chiqadi. Ehtiyotkorlik bilan orqasini o'g'irib olamiz. Yana 1-2 minutga dimlab qo'yamiz. Mana sirniklarimiz ham tayyor bo'ldi. Buni endi har xil mevalar bilan yoki murabbolar bilan dasturxonga bemalol tortishingiz mumkin. Juda ham foydali, mazali, sochni nonushta bo'ladi. Albatta sizlarga ham tavsiya qilaman. Ayniqsa uyingizda tvorogni uncha yaxshi ko'rmaydigan bolajonlaringiz bo'lsa, bu retsept albatta sizlarga qo'l keladi. Buni men shaxsan o'zimni tajribamdan kelib chiqib aytaman. Mani bolalarim masalan tvorogni o'zini yemasa ham, bu sirniklarni tortinmasdan mazza qilib bitta ham qoldirmasdan yeyishadi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. YouTube Fayzli oshxona kanalimizga obuna bo'linglar, like qo'yinglar va bu videoni do'stlaringiz bilan bo'lishni unutmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'linglar.